bizga kelgan bolalar ko'rib turadi qanchalik bu og'ir ota-onasiga. Bemorlar aynan ota-onalar qanaqa munosabatda bo'lishadi? Bolani yo'qotadi. Yig'laydi, birga yig'laymiz, bizga rahmat aytib ketadi. O'limga qanday munosabat shakllangan shuncha yillar davomida siz? Bemor odam o'zining muammosi bilan o'zi yolg'iz qolish kerak emas. Nafaqat o'sha bemor, unga qaraydigan yonidagi, atrofidagi insonlar, shuning ham hospis bor. Ota-onasi ruxsat bergan borlar nima bilan tugashi yetkazilganda ular munosabat masalan qanday bo'lgan? Birinchi patsientimiz men kirganda menga savol bergan. Nimaga men o'lamanmi degan savol. Keyin qo'lim mahkam ushlab olgan. Doktor opa, men yashashni xohlayman. Mana siz o'ylab ko'ring, agar siz qanchadir vaqtingiz qolgan bo'lsa, bu hayotda yashay nima qilgan bo'lardingiz? Hammaga salom. Bu Sigma podcast va uning boshlovchisi Quvonch. Bugun bizda mavzu hospislar va bugun bizda qahramon Inoyat Ziyoyeva Dehqonovna. Agar adashib ba'zi Dehqonova familiyasi o'yla qolish maqolalarda ikki marta almashtirib o'zgan ekan. Inoyat Ziyoyeva Dehqonovna Taskin hospisining shifokori. Birinchi ochilgan hospis bu Taskin. Agarda Taskin hospis haqida bugun bu haqida batafsil to'xtalamiz va umuman hospis so'zi nimalik haqida. Chunki biz o'zi Sigma podcast jamoasi bu mavzu juda muhim va bu mavzu haqida doimiy ravishda qilib borish kerak, odamlarga yetkazib borish kerak deb hisoblaymiz. Va Inoyat opa, tashrif vaqt ajratib tashrif buyurganingiz uchun rahmat va so'raydigan birinchi narsam, hospis birinchi marta ochilganda albatta bu shifokorlar o'ziga ham va hammaga yangilik bo'lgan bo'lsa kerak va birinchi kelgan bemorlarga masalan tushuntirish jarayon ular qanaqa qabul qilgan, hospisga olib kelishgan, ular yuborishgan, ya'ni sizlarga hospisga yuboriladi, to'g'rimi? Ya'ni sizlar o'zingizni kimlardir chaqirib olmaysizlar, ya'ni sizlarga aynan boshqa onkologlar oxiri tavsiya sifatida yuboriladi. Shunda qanaqa jarayon bo'lib o'tgan o'zi, ya'ni birinchi kelgan, eng birinchi ish boshlagan vaqtlaringda odamlarga tushuntirish, ya'ni bu yerda nima bo'lishini. Ha. Rahmat, juda ham yaxshi mavzu. Bo'lib ham biz hozir juda katta o'zgarishlar oldida turibmiz. Mana kattalar hospisi ochilsa, bu ishimiz davom etadi. Avvalambor men ozgina aytsammidi, hospis bu palliativ yordamini bir bo'lagi hisoblanadi. Ya'ni bir bo'lagi hali palliativ yordam, undan kattaroq narsa. Shunda bu keyin tushuncha. Unga ham keyinroq to'xtalsak kerak. Mayli-da, mayli. Mana shu biz hozir bolalar hospisi 2 yil ilgari ochilgan bo'lsa, biz bu yerga tapturistdan ochilgani yo'q. Shuncha bizda nima deydi, men ishlayman, palliativ shifokori bo'laman yoki o'sha oxirgi bosqichda bemorlarga yordam ko'rsataman degan zo'r-zo'r bizni ishchi qizlarimiz hammasining ichida biz tanlanib bo'lganmiz. Unda atbor bo'lgan, yoshlar sizlar tillaringizda kasting deysizlarmi? Shunga o'xshash tanlov bo'lib o'tgan. Ammo bu yerda shifokorlarga hammasi yaxshi bo'lgan. Bitta narsa, shu ingliz tilini bilganlarga yaxshiroq bo'lgan o'tish bu tanlovdan. Chunki bu hospis birinchi bor O'zbekistonda ochilganda biz chet eldan kelib biz mutaxassislar o'qitishini bilardik. Shunga yarasha o'zimizni ustimizdan ishlash uchun ham bizni o'zbek tilida yoki rus tilida kam bo'lsa ham shu haqiqiy andazalari, protokollari ingliz tilida bo'lgani uchun ham deb tushunganman. Endi sizni gapingizga qaytsak, ha, 2 yil ilgari bizni hospis ochilganda birinchi bemorimiz, qizchamiz kislorodga muhtoj qizchamiz kelgan edi. Ular kirib kelishganda kislorodni podushka deymiz, shu yostiqchamiz ko'k randa rangda nima podushkada kelgan, ular bizga olib kelgunga qadar sal kichraganda, kirib kelganda ammasi kirib kelgan birinchi bo'lib. Men keyin ammaligini keyin bilganman. Mana shunday oldimga tashlagan tekshiruvlarni, mana shu tekshiruvlar, mana nimalar, bizni yaxshi qilasizlar ekan, biz sizdan shuni kutamiz, mana qarang deb shunday degan. Biz endi o'rgatilganmiz, o'zi men 90-chi yildan beri tibbiyotda yurgan bo'lsam, 30 yildan oshgan datam. Shunaqa ko'rgan bo'lsa, biz birinchi kelgan patsientni baholaymiz. Ha, bo'pti, mayli, gaplashamiz. Oldin kislorodni yordam beraylik, keyin hammasini gaplashamiz deb bo'limga olib o'tdik. Qizchaga aytdik, tanlang qaysi palatani, unda hammasi bo'sh edi.
o'qistanlagan palataga borib, shu qizlari bizni chaqqon, epchil ishlaydi. Bobrov apparati kislorodga qo'ydik, ko'karishgani ketdi, bola bemalol bo'ldi. И шунда яна бахалиямиз яна келганда бошқадан аммаси айтади: "История очмисанми? Ну, очмисизми? Қарамайсизларми? Бироса қилмайсизларми?" деди кейин. "А, бўлди. Мана биз ёрдам бердик. Майли, ота-онаси ким гаплашамиз. Хуллас олиб кириб айтиб, шундай бўлган, биз у ерда ёмон маълумот энди айтишди, биз жамоавий иш қиламиз. Бу тибби психологимиз. Ijtimoiy xodim, shifokor i bo'lim mudirimiz albatta shu ma'lumotni yetkazganmiz, ular to'g'ri qabul qilishgan. Nu birinchi kelishi shu bo'lgan, nu uyumshagan u amma. Keyin ko'rib, avvalambor jihoz kerak, birinchi bemorga biz e'tiborimizni qaratganmiz. Unda avtomatik darsda ishlaymiz. Shuni qilish kerak, yengillashtirishgan holatini degandan keyin, keyin savol berib aytib, jarayon oson kechgan. Ya'ni bemorlar va ularning yaqinlari bilan gaplashish jarayonida sizlar jamoaviy ravishda qaror qabul qilasizlar. Har doim ham hech kim o'zining nimasidan kelib chiqib, gapirib nimadir aytvormaydi. Ya'ni bunaqa bo'ladi, bolangiz qanaqa holatda, ya'ni holatlar masalasi. Yo, uni holatga qarab javob beramiz. No, biz bir xil o'rgatilganmiz, bizga palliativ yordami bo'lgani uchun biz bilamiz, nimani kutish kerak, biz qo'limizdan nima keladi, bizga konkretni. Aniq aytadigani, shuning uchun qaysi holatda kimdan savol bersa, bo'lim mudiri bo'ladimi, shifokormi, navbatchi shifokormi, qizlarimizmi, tibbiy hamshiralarimizmi, yoki oddiy bizni shu kichik tibbiy xodimlarimiz ham aniq konkretni aytib beradi. Endi juda ko'p narsa kerak emas. Hozir mana shu masalada palliativ yordam deganga tushuntirish berib o'tsangiz, ya'ni hech birinchi marta ishlayotgan odamlarga. Mayli. Palliativ yordami endi hozir bolalar hospital ishlaganim uchun bolalardan boshlayman. Palliativ yordami bu shu kasallik bolani hayotini chegaralaydigan yoki shu kasallik tufayli hayotiga xavf soladigan holatda bolaga nafaqat tanasiga, ongiga, ruhiyatida shu kompleks yordam berish kirsa, bir tomondan, ikkinchi tomondan uni oilasiga ham kasallik vaqtida va bolani yo'qotgandan keyin qo'llab-quvvatlash holatlari kiradi. Shu endi palliativ yordam endi asosiy kasallik davolab bo'lmaydi, ammo shu kasallik yuzasidan mana kasallik natijasida yuzaga kelgan noxush holatlarni yengillashtiruvchi xatti-harakatlar. Ya'ni kasallikni davolab bo'lmasligi fakti unga bo'ldi. U odamni yoki bemorni patsient uni to'g'rib, ular o'tkitadigan odam hech narsa qilmaymiz deb anglatmaydi, ya'ni. Qaytamga ularga ko'proq e'tibor kerak bo'ladi. Nimaga? Mana oddiy biz og'riqni olsak, og'riqqa qarshi nima muolaja qilamiz. Og'riqni bitta tanasini og'riq deb qabul qilish kerak emasda. Bu yerda ashu psixogen og'riq deymiz. U ongi bilan bog'liq og'riq, nafaqat tana og'rig'i, yana ijtimoiy og'riq. U bizga kelgan bolalar ko'rib turadi, qanchalik bu og'ir ota-onasiga chiqqan nima deydi, ketayotgan sarxarajati ham, mana chet elga borib kelganlari bor, hammasi borib kelgan, ular ko'rib shu ijtimoiy og'riq hammasi bitta kelib chiqadi-da. Shuning uchun bitta tanasini og'rini og'rib qoldik bo'ldi, bo'ldi emas. Bu jamoaviy ish. Bunda nafaqat tibbiy xodim, asha psixologimiz, ijtimoiy xodim va rahmat volontyorlarimizga ancha ular oldin onda-sonda bo'lsa, hozir ular qachon kelamiz, qachon qanaqa master-klass o'tkazib, ularni kayfiyatini ko'tarib, bu ham juda ham katta yordam. Ya'ni volontyorlar yerda doimiy bo'la olmaydi, ya'ni qanaqadir kunlarda kelish kerak, chunki hamma o'ylash mumkin, men tayyorman, men tayyorman deb, lekin aslida bu ancha og'ir jarayon to'xtasa kerak. Yana bir qiziqtirgan savol, masalan, qaysi jarayonlardan so'ng, uzunma qaysi protseslar o'tgandan so'ng o'zi hospisga yuboriladi, ya'ni qaysi stadiyalar nimalar qilingandan so'ng, masalan, qabul qilingan protsedurasi bo'lsa kerak, oxiri shu o'xshamagandan so'ng bo'ldi hospisga yuborish kerak bo'ladi degan ma'noda. Endi bizda onkologiya kasalligining 4-chi bosqichi va gematologik kasalliklarda shu oxirgi bosqichida keladi bemorlar. Ularda birorgi bemorlarimiz bo'ladi. Onkologiya jihat kasallik jihatdan kasallik to'xtab qolgan bo'lsa ham, uni asoratlari yuzaga keladi. Bu kislorodga muhtojlik, u yerda nima deydi, oshqozonga zon qo'yilib qo'ygan yoki ichaklariga nima stomalar chiqarilgan, nefrostoma deymiz, shu buyraklar o'sha orqali
parvarishga muhtoj, yoki yotoq yaralari bilan keladi. Yoki mana shu bizi bemorlar hali 4-chi bosqich bo'lmasa ham, ijtimoiy tanaffus. Bu ana shu o'zlar olib kelayotgan kimyoviy davodagi o'rtasidagi ozginakna tanaffusga keladi. Bu tanaffus bolalar uchun ham, oila a'zolari uchun ham juda ham kerak holat. Biz shunda asosiy davo, kasallik davo to'xtaydi. Ammo bola parvarishga muhtoj. Ya'ni, masalan, uzoq muddat agar onkologik kasalliklar markazida o'tkazsa, shifoxonada o'tkazgandan so'ng, masalan, protsedura to'xtagan bo'lsa, bab shifoxonada qolursa, bu ezib qo'yish mumkin, demak, tushunishim bo'yicha. Chunki tanaffus sifatida sizlarga yuborishadi, sizlarda protseduralaringdan psixologik yordam, keyin og'riqni kamaytirish, asoratlar bo'yicha yordam berilgandan so'ng, sal yana hayot darajasi ozgina ko'tarilgan so'ng, yana qayta yuborilishi kerak bo'ladi. Shunaqa. 2 yil bo'lgan bo'lsa, masalan, bilmadim, bu haqida so'rash qanday bo'ladi. Odatda ketayotgan vaqtda bemorlar, aynan ota-onalar qanaqa munosabatda bo'lishadi bu haqida? Ya'ni ular qanday holatda, qanday psixologik holatda o'zi qanday nomlar tark etishadi hospisda? Bizga hospisga kelgandan keyin, bolani holati yengillagandan keyin ota-ona ham ochiladi. Bizga kelgan ko'p onalar minnatdor bo'ladi. Nimaga deydi? Agar uyga olib ketsam, men bolam bilan oxirgi daqiqagacha birga bo'la olmas edim. Bu yerda ovqat qilmasam, kirni stiralni mashinka yuvsa, mana anomal sovuqlar, anomal issiq deymiz bizda komfort yerda. Shunday yaratilgan. Undan tashqari meni bolamni ichida shuncha sirlari bor ekan, men sirdosh bo'ldim. Shu xolagan narsalari bo'lgan ekan, men shuni bajara oldim dedi. Bolani yo'qotadi. Yig'laydi, birga yig'laymiz, nu bizga rahmat aytib ketadi. Ular yani, bolasi qiynalganini ko'rgan, boshqa qilgan, ular shunga rozi bo'ladi, bunga ish olib boriladi-da, mana shu Spike modeli nimalar bo'yicha bosqichma-bosqich, bosqichma-bosqich tayyorlanadi odona. Ya'ni ular aynan hospis ularga bolasi bilan vaqt o'tkazish, gaplashish, ba'zida o'ynash, agar holat yaxshilanadigan bo'lsa va oxirgi nima deydi, daqiqalarni esda qolarli va maqbul o'tkazish imkoni bor va nima uchun uyda bunaqa bo'lmaydi? Oldingi podkastlarda ham tushuntirib o'tilgan, yana bir tushuntirib o'tish kerak. Ya'ni saratonga chalingan insonning asosiy muammosi Yahyo aka va Rustam aka aytib o'tgandilar, bu og'riq. Undagi bo'ladigan og'riq va aynan shu masalani yana bir tushuntirib o'tsangiz, agar ularda masalan og'riq darajalari bor deb o'tdingiz, skalalari bor, og'riqni aniqlash mumkin deb shu masalani tushuntirib o'tsangiz yaxshi bo'lar. Bolalar kelganda avvalambor biz baholaymiz. Qaysi tomondan biz birinchi nima qilsakki, bolaga komfort bo'lsa. Bola komfort bo'lsa, unga qarovchilar ham tinchlanadi. Odatda onalar shunday nima deydi, o'ziga joy topolmagandek tuyuladi. Nima qilsamki, qanday qilsam, bu doktor, yo'q, unaqa emas, buni qilgan deb kesadi biz xatti-harakatlarimiz. Biz ham mayli deymizda, no keyin o'zlari biladi. Demak, og'rida o'rta yoshdagi o'smirlar, katta yoshdagi o'smirlar aytib bera oladi. Masalan, VASH deymiz, vizual anagl shkalasi bo'yicha, mana 0 dan 10 gacha olsak, nech balni baholaysiz? Mana shunda deb aytsak, aytib beradi. A boshqa patsientlarimiz bor, ayta olmaydi. Yoshi juda kichikligi. Kichkina, to'g'ri, mana 0 yoshdan 1 yoshgacha NIPS shkalasi. Biz u yerda shu o'zini ko'rsatkichlari bor, 6 ta jarayon. O'shundan biz ballarni shu momentalni qo'yib bilib olamiz. 3-4 ball og'riq bor. Qani nima qilgan deb. A o'sha 4 balldan oshig'i bu kuchli bo'l, o'sha haqiqiy adekvat og'rislantirishga kiradi. Undan tashqari 3 yoshgacha, 1 yoshdan 3 yoshgacha deyiladi, Flex shkalasi bor yoki 5 yoshgacha yoki gapira olmaydigan yoki aqliy zaifliklar ham bo'ladi. 7 yoshgacha Flex shkalasi deymiz. Bu yerda ham o'sha o'zini ko'rsatkichlari bor. Mana oddiysini aytsam face deydi. Mana yuziga qarab turib ko'pchilik nimaga tabiblarga boradi, o'x bildi deydi. Mana yuziga qarab turib bolani, qoshlari chimirilganmi, qanaqa? Iyagi qaltirayaptimi? O'x, 2 ball berasiz. Это очень плохо, bu juda ham og'riq. Iyagi qaltirash uchun uch kuchli orqali qaltirayapti. Oyoqlari tipirchilayaptimi yoki bunday chiqarib olganmi? Mana shu bo'ladi haligi kamalakka o'xshab bo'rishi. Shunaqami? Activity bu qanaqa u? Tinch yotibdimi yoki bezovtami? Cry deyimiz kengi kengisi, face, legs, activity, cry, yig'layapti. Noliydimi, tez-tez yig'laydimi, sekin yig'laydimi, просто noliydimi, ballari bor. И consolability. Аша yig'laganda
tinchlanyapti mana oddiy bolani biror bolalarni o'ziga olsangiz tinchlanadi. A, demak tinchlanish oson. A, deb biz baholaymiz, bu bizning ishimiz, biz bunga o'rgatilganmiz. Shulardan qarab biz ball qo'yib, ana undan keyin asosiy orzulantirishga kelamizda. Ko'p onalar unamaydi, siz aytgandek, yo'q, morfinmi? Yo'q, endi xuddi narkoman bo'ladi degan darajaga keltirib qo'yadi-da. Bizga shu tofogan analgin dimidrol mana diklofenak ortofen qildi, mana shu foyda qilyapti. Hattoki biz oshqozon ichagidan qon ketgan bolalar ham kelgan. Shu ko'p qilgan nojo'ya ta'siri bo'ladi boshqa. Yo'q, keyin sekin aytib, tushuntirib qilamiz. O'shanda ham agar ota-ona rozi bo'lmasa, biz qila olmaymiz. Ya'ni har qanday hospitalga har qaysi preparat ota-onaga ma'lum qilingan holda, rozigarligi holda beriladi. Da, Quvonchbek, siz tasavvur qiling. Tibbiy madaniyati bir yuqori pastda qanchalik o'sha yerda ish qilish kerak. Oldin ota-onani o'rgatib, tushuntirib, aytib, ulardan rozilik olib, keyin bolaga biz bilamiz, ota-ona keyin ko'nadi bunga. Ungacha uni tilida aytib, tushuntirib, aytib olgungacha jamoaviy ish bo'ladi. Ya'ni qilib turib keyin aytish bu professional etikani buzish hisoblanadi. Yo'q, etika biz haqqimiz yo'q. Biz unday qila olmaymiz. Shu qiyinchiligi ham shunda-da. Tushuntirib, aytib, yetkazib tushunsin. Bitta bemor bizda bo'lgan, onasi nimaga dedi? Bola yig'lamayapti, og'rimayapti dedi. A, puls 156 ta. U nafas olish, u bola yemaydi, ichmaydi, mana shunday o'tiradi. 4-5 yoshli bola, siz o'ylang, mana shunday o'tiribdi, uyqusi ham yo'q. A, kechqurun uxlang. U ham yo'q, og'ridan shunday qatib qolgan, mana shunday bo'lib turibdi. Kecha keyin aytib tushuntiramiz. Yaxshi, mana puls oksimetrlar chiqqan. Mana qarang, mana barmog'ingizga qo'ying. Ko'ryapsizmi, sizning pulsingiz nechta? Bolalarda 100 tadan oshmasin. A, bu 156 ta, mana 174 ta bo'lyapti. Endi mana qoshiga qarang. Iyaga qaldi, gapirgisi kelmayapti, sizga qaragisi kelmayapti. A, bu sizning farzandingiz, bu kasallik natijasi deb aytgan. Ha, bo'pti, qani bir marta qilib ko'ringlarchi. Ну, endi keyin kilosini bilamiz. U bizda точно nima haqiqiy dozirovka bilan qilgandan keyin rahmat ashi protokol chiqargan insonlarga deymizda. Bizga osonda tayyor andoza protokol bo'yicha vazni bor, qanday kiritish yo'llari bilan shuni qilgandan keyin bola ochilgandan keyin onasi o'zi kirib aytgan. Meni bolam o'zi bunaqa emas ekan. Menga rahmat oyijon dedi. Suv ichaman dedi, yeyman dedi. Ano volontyorlaringiz kelganda men qarab o'tirdim. Chizdi ya meni bolam. Men qo'liga unaqani ushlamaydi ham deb o'ylovdim. Deyishi. O'smir yoshdagilar kiradi. Voy, uni ko'nglida gapi ko'p ekan, kimdir yoqtirgan ekan. Men shunaqa uni sekretlari borligini ham bilmagan. Endi bu sekretga, bu biz ishimiz. Komfort bu nafaqat bemor uchun, uni qarayotgan odam uchun ham. Yangi bolasini, yangi qirralarini ko'rganda ular xursand. Hamma qatori ekanda bo'lsa, salik bir holatda izolyatsiya qilmaydi-da. Hali kasal deb izolyatsiya qilib qo'ygan, u hamma qatori o'sha yerda yurib gandan keyin ular xursand bo'ladi, har bitta ota-ona xursand bo'ladi. Shuning uchun yo'qotgandan keyin ular bizga hech kim rahmat aytadi, rozi bo'linglar deydi shu. Tark etib ketish jarayoni uchun. Masalan, polani demak, o'zi hospisga kelayotgan bitta bola uchun hali holat o'ta tushkun kayfiyatda, ya'ni umuman psixologik ruhiy og'ir holat degan nima deydi, nafaqat fiziologik, balki uni asosiy undanda kattaroq og'rig'i bu ruhiy holati bo'ladi. Va masalan, qanaqa metodlarni qo'llaysiz, nimalar bilan foydalanasiz? Masalan, og'riqni kamaytirdi, lekin u ruhiy holati masalan faqatgina og'riqqa bog'liq emas-ku, ya'ni u uzoq muddatli qancha o'tgan, qanaqa nimalarni foydalanasiz, qanaqa gaplashasiz masalan bolalar bilan? Teng qurdik. Muomalangizga bog'liq. Mana bitta holat bo'lgan, bir o'smir bola kelgan, kulib turibdi, yosh oqyapti. Oyisi ham oldida turibdi. Pulsi yana o'shanda aytgandek 156 normal, ancha yuqori. Ancha. Ammo kulib turibdi u bola. Keyin men ruxsat so'radim, maylimi, men o'zim gaplashib olay deb oyisiga. Voy, yaxshi, mayli, agar nima desa qolasanmi, gaplashasanmi doktor opam bilan? Mayli, man oyijon shunaqa deb turibdi. Uni ichidagini bilib olasiz, o'zi tashqi ko'rinishidan boshqadan. Boshqa bolalar keladi, u bola oyisini xafa qilgisi kelmasdan orqa chidagan, chidamagandan o'g'il bola yig'lab boradi.
boshqalar keladi, ah, yana ximiyami, ah, yana bir qanaqadir muolajaga olib keldim men. Ha, ha, yinadan qo'rqib, yana shumi deb shunaqa bolalar ham keladi. Но uni ichki ruhiyatiga ular bir kunda sizga kirgizmaydi. Ko'radi muomalasiga, og'rib qolgandan keyin ko'ngli kusaydi, ichsa, yesa, sal quvvatga kirganday bo'ladi. Keyin sekin-asta gapirib, o'zlari keyin mana Rustam Yahyavichni biz bo'lim mudirimiz kutib turishadi. Rustam aka qachon keladi? O'g'il bolalarcha gaplashadi, boshqa ko'nglini olishni biladi. Ha, demak, bu yerda o'g'il bolacha podxod, ha, bo'pti deb gaplashib oladi. Qizlar, nimalar endi shu ko'proq медсестраларга мен билан шунсаб дош болади. Рустам ага Рустам человек душа компания профессионал. Профессионал. У ҳар қандай ёшдаги бола билан ҳар қандай билан топишади. У билиман психолог бўлиб қатадир ўқигани бизга индамаганми деймиз. Но бизда психолог ҳам бор, шуни ҳам назарда тутиш керак. Алоҳида психолог беморлар бор. Ижтимоий ходим, психолог, ҳамширалар, врачлар бўлиб. Психолог ҳам иккитаси бор. Биз ходимлар учун ва бемор ва уларни қаровчилар учун ҳам психологимиз бор. Masalan, 30 yildan beri aynan meditsina sohasidasiz va bilmadim, balki bu savol, masalan, men o'ylaymanki, bu aynan shu savolga siz javob eng yaxshi va eng ma'noliroq javob bera oladigan inson bo'lsangiz kerak. Masalan, ko'p odamlar o'lim bilan yuzlashmagani uchun o'lim haqida deyarli o'ylamaydi. Bu narsani farzandingizga haqiqatan so'raganda o'lim haqida aynan ular fikrlarini. Masalan, sizda tajriba ancha yuqoriroq, shu masalada shuni ham so'rab o'tmoqchi edim. Masalan, balki javob berish mushkuldir, lekin yangi perspektiva ochish masalasida so'rash uchun o'limga qanday munosabat shakllangan shuncha yillar davomida sizga, ya'ni talaba bo'lgan vaqtingiz qanaqa qarashlaringiz bo'lgan-ku va 30 yillikdan keyin munosabatingiz qanaqa o'zgardi masalan shuncha yillik mehnatdan so'ng? O'lim bu judolik, bu yaxshi emas degan biz yoshlikdan shakllanib kelgan. Hattoki o'sha siz aytgan talabalik davrida ham biz og'ir kechardi. Shunday taqdir taqozosi bilan 31 yoshimda onam vafot etgan. Haqiqatan o'sha palliativ yordami bo'lmagan u vaqtda. Keyin akam, keyin shu bir yil ichida xush 5-ta 6-ta yo'qotish oilamizda bo'lganda judolik deganman. No keyin ammamlar hammasi aytgan o'lim haq deb aytishar edi. Endi hozir mana hospis ishlayapman. Mana keyin institut bitirgandan keyin yosh katta bemorlar bilan ko'p ishlaganman. Meni shunday bir og'ir ishga qo'yishgan. Endi og'ir ish nima desam, ya'ni kimlar yosh kattalar? Ha, yosh kattalar, ikkinchi jahon urushi qatnashchilari, qatnashchilari, front ortida xizmat qilganlar, yakka yolg'iz pensionerlar, Chernobil talofatida xizmat qilgan avonchilar deydi, baynalminal jangchilar. Da, unda Sovet armiya nogironlari ham bordi. Shular bilan hammasi mana shu psixologik jihatdan og'ir kontingent demoqchiman. Posttraumatik sindrom deymiz, ularda ko'p uchraydigan narsa. Shu, da, shunalar bilan ishlab, shakllanib yo'qotishlar ham bo'lgan. Anchagacha yig'lab o'zimga kelmay yurganman. I o'lim haq degan narsa ham haqiqatan deyman. Ammo mana shu palliativ yordamiga sekin-asta o'g'lim tayyorgarlik ko'rganda men aytdim, ha, o'lim bu haqiqiy tabiiy jarayon. Kimdir erta, kimdir kech, uni tan olish kerak. I hozirgi vaqtda meni maqsadim o'lim haq degani to'g'ri bizni naqilda mana ko'pincha manovi ko'p oilalar shuni qabul qilgisi kelmaydi. To'g'ri qabul qilish kerak. Kasallikni davolab bo'lmagandan keyin demak, undan keyin judolik bo'ladi. Ammo o'sha vaqtgacha yo'qotish, bu dunyoni tark etishdan oldin shu hayotni chiroyli qilsa bo'ladi-ku. Ana shu yerdagi yoqimsiz holatlarni bartaraf qilsa bo'lar ekan-ku. Asha siz aytgandek, birinchi o'rinda og'riq, ko'ngil aynishi, tana harorati yuqori bo'lishi, kislorodga muhtojlik, undan keyin mana bu jarrohlik amaliyotidan keyin stomalar deymiz, ichak qo'yilgan stoma, buyraklarga qo'yilgan stoma, mana hozir traxeostoma, endi shunday nimalarga yaxshigina parvarish qilib, shun bilan ham chiroylik yashasa bo'ladi oxirigacha yetkazib. Shuning uchun men
haqiqiy bu hayot jarayoni, buni qabul qilish kerak. И bizni o'rgatgan ustozlar, chet ellik mashaf namozi professori Ron Sabah bizga aytgan, bola 5 yoshmi? Kasallik haqida savol bersa, nima bilan tugashini aytish kerak. 5 yosh bolaga. Ну, yana shu yana отступление deyman. Ota-onasi ruxsat bersa. Ha, ota-onasini roziligi bilan. Ota-onasi rozilik bersa, biz aytamiz, hamma bolalarga ham ota-onasi rozilik bermaydi. Ammo ota-onasi rozilik bergan bemorlar juda ham chiroyli yakun yasagan hayotiga. Ota-ona ham bu shuncha vaqtdan bizni oylab yotadi. Ha, o'zingiz so'ramoqchi bo'lgan mavzuga olib kelib qo'ydingiz. Agar o'sha ota-onasi ruxsat bergan bolalar nima bilan tugashi yetkazilganda ular munosabat masalan qanday bo'lgan? Ya'ni shaxsni ochiqlamagan holda siz eshitgan munosabatlar gaplarni aytib bersangiz. Mana bunday holat o'smir yoshda aqlli patsientimiz urushadi ota-onasi bilan. Doim urushadi. Nima uni bu konflikti, bu nizoni tagida nima yotadi? Hozirgi bizi bolalar, o'smirlar ayniqsa aqlli. Ular nima internetga kirib bilmaydimi? Nima bilan yakunlanishini? Mana shuncha yotdi, ximiya oldi. Siz aytgandek, o'zlaridan birga yurgan, davolangan yo'q bo'lib qoldi. Bilmaydimi? Shuni bilganda ular yaqin odamidan rost gapni eshitishni xohlaydi. A, ota-ona g'amxo'rligi bilan u ular o'zlaricha to'g'ri qilyapti, g'amxo'r bolasini shu nima deydi, noxush xabardan saqlashyapti-yu, ammo bola hali o'smirlikka xos maksimalizm bilan ideal maksimalizm. Yumshoq maksimalizm. Ha, aytmayapti-yu, meni nima deb o'ylayapti? Deydi-da zarda qiladi, achiq qiladi. Ota-onasiga shunday yomon, abuz kirsa boshqa aytadi. Nimaga shunaqa bizga munosabatda sizlarni qilib kiz aytamiz. Buni negizida yolg'on yotibdi. Deb keyin sekin ota-onasi bilan gaplashiladi. Mana siz o'ylab ko'ring, agar siz qanchadir vaqtingiz qolgan bo'lsa, bu hayotda yashay nima qilgan bo'lardingiz? Rejangiz bormi? Ha, albatta. Uni buni qilaman, u yoqqa boraman, uni ko'raman deb aytadi yoki bu taomni pishiraman yoki u qarindoshimdan xabar olaman degan. A bu ham shaxs-ku, buni ham o'ziga rejasi bordir deb aytib sekin aytgandan keyin shu. Ammo masalan nimalar istashgan, nimalar qilishmoqchi bo'lishgan, nimalarni qilishgan yoki kimlarnidir ko'rishni istashgandir yoki borishni qanaqa istaklar bo'lgan bilasiz? Istaklar bo'lgan, bizda bir bemorimiz kelgan. U o'pkasida постоянно suv olib turish kerak edi, shu nimada deydi. Kislorodga muhtoj hali bo'libcha bo'lmagan. Uni xohish istagi bo'lgan samolyotda uchish. Nima deydi, kichik yoshdagi o'smir bo'lsa, endi o'smirlikka qadam qo'ygan bola samolyotda uchmoqchi. Vodiydan bo'lgan, Farg'onali bo'lgan. O'sha vaqtda reys bo'lgan. Qanday qilamiz deb shunda ham Rustam Yahayevich o'ylanib, gaplashib, ha mayli, borib kelinglar. Samolyotda bormoqchimi bo'pti ekan deb. Yo, men ko'p nimada borganman dedi. Yengir nimani juda ham yaxshi bilaman perevalni dedi. O'zimizni davonni, Qamchiq davonini. Samolyotda deb dadasi uyga olib ketib, samolyotda olib kelgan bola ko'rgan o'shini. Tepalikdan bu davonni tepadan ko'rmoqchi bo'ldi. Davonni tepadan ko'rmoqchimi yoki samolyot qanday shunaqa istagi bo'lgan. Bitta bemorimiz Amirsoyga borgisi kelgan. Oilaviy nima bo'yicha kasal bo'lgan borishgani shunday volontyorlarga rahmat. O'zimiz ijtimoiy xodimga Amirsoyga borib kelgan ko'rim. Kimdir Zomindagi haligi kanatni shaffof ko'prik, oynali ko'prikka. Ha, o'shinga borib kelishgan bolalar shunaqa ularni bolalarcha xohish istagi. Yana shunday bo'lganki, bizning bolalarimiz mashhur yulduzlarni ko'rgisi kelgan. Endi hozir reklama bo'lmasin, men ko'ksimga nima deb ta'zim qo'yaman o'sha Munisa Rizayevaga. Ha, Munisa Rizayeva kelib shuni xohlabdi deb sovg'alar olib, ko'ngil ochar qilib birga ashula aytib, to'rtdik. Bilasizmi, shunday kelayotgan qiz haligi siz aytgandek ruhiyati nima shunday ko'tarib, shunday keldi deb. Jamoliddin Ahmadaliyev bir necha bor kelib ketgan, uni ham muxlislari ko'p.
bizgilar biladi. Vaqt topib qanaqa bo'lsa ham keladi. Endi ko'p aktyorlar, ko'p men ularda hammasiga rahmat deyman, yana xafa bo'lishmasin. Kim biz hammasiga taqib qilamiz. Oshkor qilishni xohlamaydi ko'p. Oshkor qilishni ular kelib shunday ketadi yoki jonli ijro kelib gitarada cholib biz bunday fayemiz bor o'tirib aytib ko'ngil ko'tarib o'smirlar hayoti shuda endi. Ha, ularni olamiz shu kimdir kitob o'qiyman deydi, onlayn shug'ullanaman deganga volontyorlarga rahmat, noutbuk olib bergan, shug'ullanishgan. Kitoblar bor bizda. Bir bizi nimamiz, patsientkamiz, psixologimiz ishlab, u bilan professional darajasi yetkizdi. Chizish bo'yicha unda o'zi qobiliyat bor edi, chizib yurardi. Avut kirib shug'ullanib, mana shu vaqtda aytishim kerak, sen kuchlisan jamoasiga ham. Abror Zohidov eshitganmisiz, Marjona? Eshitmaganman. Men aytmoqchimanki, ularga motivatsiya berib, bo'yoq Holst hamma yerda olib keladi, mayli chizinglar, qanaqa bo'ladi, kim ochsa savdosiga qo'yamiz deb. Aksar urga o'tkazishib, o'sha yerda bizi bolalar chizgan rasmga mablag' olgani bolalarga o'ziga berish. Chalg'iydi bola. Kuni chiroyli o'tadi. Pul ishladim deb bizda bitta bemorimiz bo'lgan 18 yosh. Endi shu 5 yildan beri nima qilib oxirgi damida unga chizgan rasmida oxirgi daqiqada chizgan rasmni pul olib kelib bergan Marjona, o'sha sen kuchlisan-da. Keyin onasi aytayapti, pulni sanayapti u bola. Endi siz o'ylab ko'ring, o'smir yoshdan to shu vaqtgacha faqat kasal bo'lgan, boshqa bo'lgan, u ham maytida ishli pul topay, oilaga yordam bo'lsin deganmi? Pulni sanab xursand bo'lib, keyin oyisi aytayapti, endi nima qilasan shu pulni desa, bilasanmi dedi, bolalarga beramiz. Ertasi kuni bemorimiz yo'q, bizni tark etdi. No, bir kun oldin xursandchilik bilan shuna qilib bu dunyodan ko'z yumdi, ko'ni to'lib. Ha, ya'ni o'zini diliga tugib qo'ygan ishlarini bajarib, olamdan o'tish. Shu vaqtlarda sizlar masalan tanaffus olasizlarmi ishdan yoki ishda qanaqa bo'ladi masalan bemorlarni yo'qotgandan so'ng? Birga yig'iladigan holatlarimiz ham bo'ladi. Bir shunday holat bo'lgan, haligi bemor aytmayman, samolyot uchib kelgan, u keyingi kelgan holatni ko'rdim, nima bu buvasi o'tiribdi boshqa. Ha dedim-da, endi o'sha kuncha og'ir bemorlarimiz ko'p edi, umuman o'sha yil fevral o'tgan yil fevral og'ir keldi. Chiqib ketyapti, endi biz ham temirmasmizda chiqib ketyapti, ko'z yoshi oldimda koridorga chiqib ketsam, onalar o'tirib turishdi. Nima bo'pti deb, bizda xonalar juda ham mo'jazgina. Sanuzel xona, televizor, xolodilnik, hammasi Wi-Fi nimalar bilan vannasiga kirdim o'sha yerda. Ona meni tinchlantiryapti. Doktor opa, yig'lamang. Biz keldik, yig'lamang dedi. Aynanib ketdi deyman, birorta shunaqa bo'ladi. Ну, dedi, dot solmaymiz u. Ну, keyin bizda psixologimiz bor, biz bilan o'zlari metodikalari bor. Chiqarib olamiz uni. Undan tashqari men piyoda ishga kelib ketaman. Yarim soat yo'l juda ham yordam beradi. Ishga kelgungacha kuchga to'laman, yaxshi nimalar bilan. Bu rostdan. Ha. Piyoda yurish. Piyoda yurish ikki ketayotganda ham shu nimaga men uyda ham boshqalar kerakmanda shu o'zimizga chiqishga o'zim ritual deymiz, hammani o'ziga yarasha ritual. Kim qatrimistr shartta kirib dush oladi, boshqa qiladi, kontrast qiladi. Boshqa shu shuna qilib tushunarli. A aytingizku, veteranlar o'sha vaqtlari ular bilan ishlaganman deyapsiz. Masalan, bolalar bilan ularni o'limga munosabatida farq bormadi masalan? Bular ham menimcha balki veteranlar ham u tushunib turgan yaqin uncha qoldi yoki sizdan so'ragandir qancha qoldi o'zi aytingiz keyin ularni ham gaplashganingiz zavqlarda qanaqa farqlar bor yoki o'xshashliklar bormidi ular bilan masalan mana veteran butun yoshini yashab hayotini yashab o'tgan odam va afsuski yosh vaqtida olamdan o'tib ketgan inson bilan yoki aytib berasiz birinchi savol bor edi birinchi patsientimiz men kirganda menga savol bergan nimaga men o'lamanmi degan savol o'smir yosh onasiga qaraganman. Ashu yerda rostini aytaman,
biz shunchalik tayyorgarlik ko'rib o'qitgan bo'lsa ham, amaliyotda birinchi sizga berilgan savol, onasiga qaradim, onasi imo ishora bilan aytmang dedi. Men aytdim, Xudoga shukr. O'sha holatda onasi ruxsat bermadi. Men nima dedim keyin? Nima uchun siz menga shunday savol berasiz? Biz vodiylar, anjonliklar hammasini sizlaymiz. Bolalarga nimagadir yoqadi shu narsa. Nima uchun shu savol beryapsiz? Nimaga? Mana oldin menga kola, Pepsi mumkinmas edi. Hozir mana shuncha olib kelib berishdi. Hamma qarindoshlar kelib ketyapti. Og'riqlarim mana yaxshi bo'lsa ham baribir ukol qilyapsizlar har 4 soatda. Shunaqa bo'lyapti. Shunaqa dedi, onasi ruxsat bermagandan keyin nima deymiz? Ha, endi oldin ximiyolari deys, ko'nglingiz aynir edi. Shunaqami shu? Endi shunaqa narsani kuchaytirishi mumkin edi. Hozir bu narsa to'siq yo'q. Keyin Taskin birinchi ochildi. Dam olishadigan joy ekan deb. Hammasi qiziqqandan ham kelib ko'rtadi, siz ham ko'rib ketadida endi. Demak, ichim qaltiraydi. Shu savol bo'lgan. Anarga qarilarga o'tadigan bo'lsak, yosh kattalarga o'tadigan, keksa odamlarga o'tadigan bo'lsak, ular bir xil gapirardi. Bir xil. Keksalar hammasi bir xil gapiradi. Ha, mayli. Xudoga shukr. Ko'rdim, bildim. Urushdan bemalol Xudo menga umr ber, undan keyin toza yashabman. Mana 9 may kelsa yana 9 may ular uchun juda katta bayram edi. Rahmat bizi nimalarimizga sovg'a ularga yaxshi berilardi. Nafaqat davlat tomonidan, mahalla, qarindosh hammasi shu katta to'y bo'lib ketardi. Mana mashina o'tib olsam bo'pti, iyog'i roziman deb. Ha, bayramni o'tib olaylardi. Bayramni o'tib olaydi, roziman derdi. Unga undagilar, "Ay, 9 mayda kutamizmi? Bayram qilamiz deb bo'ldi" deb otlari, "No, ular roziman, men ko'rdim, bildim" degan nima. A bolalar ular tezda chiqib ketadi holatdan. Tezda? Ha. Agar eshitgandan keyin, "Ha, shunaqa ekanmi? Endi nima qilishim kerak?" A, nima qilmoqchisiz? Keyin sekin aytadi, sekreti bo'lsa sekretini aytadi, mayli o'ylab ko'ray dedi, boshqa dedi. No, ular ham keyin o'ziga keladida yaqinlar bilan yaxshi muomalada bo'ladi. Hamma xursand. Chunki nima deydi? Unga stress, og'riq, qiyinchilik, noqulaylik bergan barriyerlar yo'qoladi. Yo'qoladi. Haqiqatda ota-onada ham, bolada ham. Men o'zim masalan atrof Farg'ona viloyat Beshariq tumanidanmi? Beshariqda katta bo'lgan vaqtim bizda nima deydi? Kasal odamni eng qizig'i kasal yuqumli bo'lmasa ham, kasal odamdan o'zini olib qochish bor edi-da va eng qizig'i bu narsa odamlar balki tushunmasdi, balki bilmas, kasalni battar qiyinlashtiradi-da, ya'ni aytuvchi kerak, ya'ni menimcha vrach sifatida shunchalik tajribangiz bilan tasdiqlarsiz, ya'ni bemorni qanchalik uni yaqinlari yoki atrofidagilar o'zini olib qochishni boshlasa, uni ya'ni tuzalishi yoki ahvoli salbiy bo'lsa, qancha muddatga cho'zilish, yaxshilanishi tushib ketsa kerak, chunki men atrofimda ko'rgan hamma kasallarim boshidan masalan qanaqadir umid bilan turardi, qanaqadir Xudo umr bergan bo'lsa yashayman, yo'q, yo'qdirdi-da, keyin hamma sekin o'zini olib qochishni boshlagandan so'ng ular ham qanaqadimda cho'kib, pastga qarab ketardi-da, keyin nima deydi, ko'zingiz oldida odam so'nishdi, nima qilardingiz? O'sha bemor odam o'zini muammosi bilan o'zi yolg'iz qolish kerak emas. Nafaqat o'sha bemor, uni unga qaraydigan yonidagi, atrofidagi insonlar, shunchun ham hospis bor. O'zini yolg'izlatib qo'yish kerak emas, o'z muammosini qop ketish kerak emas. Endi holatini to'g'ri bilish uchun unda nima patronaj tizimi deymiz, shifokor kiradi, chiqadi, boshqa bo'ladi. Ashu yerda to'g'ri shakllantirib savolni ham bilishni bilish kerak. Haligi tibbiy madaniyat deydi, uni o'rganadi. Endi oilalardagi urf-odatga ham bog'liq, masalan, men kasal bo'lganimni o'qishni aslo bilmasin. Tam qudandalik bo'lsak, boshqa bo'lsak dedi, yo'q deb deganlari ham bor. Yoki kimdir bor, men kasal bo'lganini hamma bilsa, hamma e'tiborni menga qaratsin. Shu kasal bo'lgan tomondan ham qandaydir mehr, muruvvat kutadiganlar bor. Endi har qanday holat o'ziga nima? Hamma har xil bo'lsa ham, lekin har bir hammasi bitta qo'rquv, yolg'izlikdan, o'zi qolib ketishdan. O'zi o'zini muammosi bilan o'zi qolib ketsa, bu muammo yechilmas ekanda. Demak, bunga hech kim menga yordam bermas ekanda,
o'zing uchun o'lyatim degan bir xunik ibora bor, shunaqamikan deb, ayniqsa hali yo'qotishlar bo'l, ota-onasi yo'qotgan bo'lsa, shuning uchun mehr bu nafaqat bilmayman kattagina qimmatdor bo'lib kel mana qil degan. Mehr ozgina bir piyola choy berish. Yoki bir narsa pishirgan bo'lsa, manani qilingchi. Yoki mana sizga mana ro'mol yarashibdimi? Yo nimanidir eslash birga. Birga. Yoki oilaviy albomni ko'rib qilish. Shu mehr shundan ham bo'ladi. Ammam rahmatli biz bu yoqqa ko'chib kelganda o'zlari qolgan i meni jiyanim Xursanbek. Mana bo'ldi. Yig'layapti yana ammes. Mana gaplashib qo'yindirdi-da videoga qo'yardi. Voy ammacha, voy sog'indim deb bizni qarasa akamni eslayman. Mendan ham rahmatli, rosa mehribon bo'lgan. Meni akamni nimasi zurriyoti, xushta akam ko'rgandek bo'laman deb yig'lab-yig'lab yaxshi bo'la, mana bo'ldi. Endi zaryad olvoldingizmi, yetadi deb shuna qilardi. Shunda yo'li bilan bo'lsa ham hozir imkon bor, no u vaqtda o'zini qo'yib qo'yish kerak emas. Yana bir narsa, hospis nafaqat bolalar uchun va Toshkentda kattalar uchun ham, kattalar ham hospisga borish kerak va bu ko'p normal davlat jamiyatlarini elementlaridan bittasi, ya'ni Yahyo akani ikki so'zlar bilan aytganda, insonga munosib ravishda o'lish sharoitini, huquqini berish, ya'ni u shunchaki oxiriga borguncha azoblanib, qiynalib o'lib ketish kerak emas. Lekin bizda mana bu qarash bor va bu nafaqat bizdadir, balki o'shani endi oxirgi kuni shu palatkada, shifoxonada yoki qanaqadir nimada o'tmasin, shu o'zini uyida jon bersin, boshqa deyishadi va bu holatda sizlar qanaqa qaror qabul qilishlar qilasizlar? Olib qolish yoki ruxsat berish yoki tushuntirish uyga borganda nima bo'lishini? Sizlar protokol qanday ishlaydi bu masala? Mana hozirgi ishimga oladigan bo'lsak, ota-onani xohish istagi biz qo'llab-quvvatlaymiz har qanday holatda. Bu ota-onani xohishi shunda ham bolaga qanday qulay bo'lishligini aytib qo'yamiz. Yaxshi, agar uyga olib ketish qaror qilgan bo'lsa, biz so'raymiz, nima sababdan? Siz nimani bilyapsizki, nimani kutyapsiz, nimani o'ylaysiz? Ko'pchilik nima deydi, shu patologa anatomik tekshiruvda shu morgga oborishidan. Biz aytamiz, yo'q, kasallik aniq. Hamma yo'q aniq bizda patologa anatomik. Hospisda yorish bo'lmaydi. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Birinchi bizi nima odamlarda shu narsa qo'rquv borda, yorib qo'yadi degan. Biz tushuntirgandan keyin xo'p deydi. Yana qolganlar aytadiki, mana 80 ga kirgan shu buvasi bor edi, shu ko'rib qolsin deb egoistik nuqtai nazardan. Vot biz xonish shu holatda nima biz aytamiz? Akeli sharoit yaratib beramiz. Buvasi kelsin. Ko'rsin, avvalambor keling, shu o'zidan so'raylikchi, o'zi xohlaydimi shuni? Agar o'zi xohlasa, sharoitni o'ylab ko'ramiz, birgalikda hal qilamiz deb. Biz bu yerda patsientni shaxs, shu oilani a'zosini u ham qaror qabul qilishga jalb qilamizda. Bizda ota-onalar o'rganadi, ha, demak bolaga ham quloq solish kerak ekan deb. Keyin oxirida shunday holatlar bo'ladi, endi nima qilamiz? Shu ekanda desa aytamiz. Endi siz ona sifatida menga ayting, mana og'rigan, yig'lagan, baqirgan vaqtda qanaqa, hozir qanaqa? Voy, bu yaxshi. Sizga qaysi holati yaxshi? Hozir masalan, mana shu patsientimizni qayerda og'riq bo'lmasdan, qayerda unga qulay bo'lsa, men o'ylayman ota-onaga ham o'sha qulaylikni. Qanday qulayliklar desak, ular keyin minnatdor bo'lib aytishadi. Ha, uyga olib ketganimda keldi-ketdidan bo'shamas edim. Qozon osardim, yo'q, men bilmasdim. Hozir men tuni kun birga bo'lib, men birgaman. Ha, u tomondan shunaqa ekanmi deydi. Mayli, sizlar nima desan shunga biz rozimiz deymiz. Shuning uchun biz taqiqlamaymiz. Olib ketaman desa olib ketamiz, no bizning vazifamiz nimani kutishi mumkin? U kutishlar jarayonida nimani, qanaqa qiyinchiliklar bo'lishi mumkin? U qiyinchiliklarni yengish uchun nimalar bo'lish kerak? Agar shuni qilsangiz bemalol deymiz, ko'p ota-onalar borib rahmat shu mahalliy onkolog nimalarga ham olib ketamiz deganlarga aytib biz o'rgatamiz. Dozasi bor, nima qilib olib ketishadi. Qolganlar, yo'q, biz qo'limizdan kelmas, haqiqatdan kislorodni qanday qilamiz? Qanday deb o'ylanib qolishadi, tan olishadi. Haqiqatdan og'riqsiz, komfort hayot qayta bo'lsa, oxirgi daqiqalar shunday yaxshi xursandchilik desa rozimiz deyishadi. No, bar birda ota-ona qaraydiganlarda xohish istagi
biz hisoblashamiz. No, nima deydi, bolaga qiyin bo'lmaydigan optimal yechim berish kerak hozirlar har doim. Aytamiz, nima kutyapti? Nima bo'lishi mumkin? Ha, ya'ni kasalga qarab qanday holatda jon berishini ham bilish mumkin bo'ladimi yo hammasi? Yo, endi vaqt soati tugagan vaqtda hech kim ayta olmaydi. Hech kim. No, ammo prognoz deymiz. Mana hammasi aytadi, qachon shu oxiri biz ayta olmaymiz deymiz. Mana oddiy nima sizga misol. O'tgan oyga qaraganda hozirgi holati, aktivligi, ovqatdan qolishi o'zgardimi deymiz? Ha, pasaydi. Ha, demak, qanchadir oy qolgan deb tasavvur qiling deymiz. Endi yoki mana o'tgan haftadan buyon bu hafta orqa ketish va bir xil turibdimi? Yo, o'tgan ha. A, demak, qanchadir hafta vaqt qoldi umrini deymiz. Yoki necha kundan ilgari bu qanchadir shunaqa, ha, necha kundir kun qoldi, ammo aniq vaqtini hech kim aytib bera olmaydi. Endi trom bo'lib, boshqa bo'lib, nima deydi, внезапно to'satdan bo'lmasa, hech kim unaqa ayta olmaydi. No, shuni aytib, atapan bu o'qitish jarayoni. Hozir ota-onalarda o'qityapmiz. Hali katta hospis ochilsa, ish qilish kerak. U mana senga dori, mana qiyin emas, uni dozasi bor, vaqti bor, yuborish usuli bor, adyuvant deymiz, uni qo'shimcha nimalar, bu baribir bitta markaz kerak. Qo'shilaman bu narsaga va o'ylaymanki, hospisda bo'lgan ota-onalar keyinchalik ham atrofdagi odamlarga ham yetkazib borsa kerak, ya'ni bizda o'sha men eng ko'p kuzatgan muammo, kasalni nima deydi, kasalni yashirishga intilish, izolyatsiya qilish, o'zini olib qochish undan unga qanaqadir nuqta qo'yib qo'yish hayotiga va ya'ni bizda endi balki nafaqat bizada, bizda deb gapirmayman, ya'ni umuman o'z insonda shunaqa narsa bo'lsa kerakki, bor salbiy narsalardan olib qochish bor, ya'ni yo'q unaqa bo'lmaydi. G'amxo'rlik, o'zicha g'amxo'r bo'lyapti. Ha. Aslida bo'lsa, uni ahvolini og'irlashtirayotgan bo'ladi xolos, ya'ni bu nimaga o'xshaydi, nima deydi? Masalan, niyat yaxshi, lekin oqibat yoqimsiz va yomon bo'lishi mumkin bo'ladi. Va men yana bilasan so'ramoqchi edim, mana 30 yillik tajriba o'sha onkologiya sohasida. Masalan, bo'lganmi, ya'ni masalan, hospisga yuborilgan, lekin sizlar qarab yoki o'sha vrachlar va hamkasblaringiz yoki siz qarab turib, yo'q, sal javobga qaytarib, buni yana bir tekshirish kerak yoki nimadir protsedura qilib ko'rsa bo'ladi deb ortga jo'natgan holatinglar yoki sizlarda masalan qanchadir vaqt o'tkazdi, shans bor deb aytgan holatlaring ham bo'lganmi, ya'ni o'sha bo'lgan. Endi unaqa juda ko'p bo'lmaydi. Hali ruscha qilib aytganda нет правил без исключения deydi. O'zi to'g'ri, bizga oxirgi bosqichda keladi. No, kelgandan keyin yaxshilab og'risizlantirsangiz, hali bitmayotgan yarasi ham yaxshi bitib ketadi. Buni operatsiya, jarohat operatsiya bo'lib kelgan 2 yosh bola endi hozir yoshini aytaman xolos, yaxshi bo'lib ketdi. Juda og'ir ahvolda kelgan. Bir necha operatsiya joylar, unga yaxshi og'irsizlantirib, vaqtida o'shini perevaskalarni qilib, ota-onasi yonida dam olib, komfort bitta xonada. Yaxshi bo'lib ketdi. Bitib ketdi. Undan keyin ular endi o'zlarini onkolog bilan baribir ular necha yildan beri birga kelgan qolgandan keyin, ha, demak, keyingisi mana etapga o'tsa bo'lar ekan degan holatlar ham bo'lgan. Uning uchun haqiqatan Rustam Yahyevich haqiqiy onkolog, klinitsist, bunaqa nima deydi, mushlenie deymiz, biladi, tochkasiga aytadida, qani bo'pti deydi, yoki yana boshqa bo'ladiki, tan olmaydi. Ha, shunaqa dedi, o'shaqaligi nima deydi, yomon xabarni qabul qilishda bosqichlari bor-da, degandan keyin, men mana shu boraman, PET-ga keldim, MCT-ga bordim, shunaqa qilaman deydi, ha, bo'pti, mayli deymiz, keyin ular qabul qaror qabul qilishadi, no bo'ladi, yana bir shuni ko'raylikchi deb yuborganda yaxshi natijalar erishganlar ham bo'ladi. Bu degani hospisga keldi, bo'ldi, tamom deb siz aytgandek nuqta emasda jarayon ketyapti, kuzatuv bo'lyapti. Keyin ular u yerda kimyoterapiya olgandan keyin o'sha vaqtda emas, keyin ham ta'sir qiladi-ku o'sha olgan vaqtda. O'shga to'g'ri kelgan bo'lsa, yana qani boringchi maslahatga qani dedi-da, bo'ladi shunaqa holat. Hali prosta bo'ldi, men ishim shu deb qolmaslik kerak. O'zi men juda
adashmasam 6-5 sinf adabiyotida Abdulla Qahhorni bemor degan hikoyasi berilgandi bizga. Bemor degan hikoyada shunday holat bo'ladi, ya'ni bir boshida bir erkakni tasvirlaydi, shunaqa nima deydi, u shifoxonani ko'rsa qanaqadir 2 sulkalik pul, keyin yoqimsiz nimadirlash bu narsalar eslaydi deydida, keyin ayol kasal bo'lgan biladi uni, shifoxonaga borib keyin qaytarib olib keladida, keyin qisqa qilib aytganda meditsinadan boshqa hamma narsadan foydalanadi. Meditsinadan boshqa hamma narsa foydalanadi, echkini terisiga o'rab urdirish, qizil xo'roz suydirib ichirish yoki nimadirlar. Va oxiriga Abdulla Qahhor qizni kechqurun, o'sha ayolni, kasal bo'lgan ayolni qizini kechqurun duo qilib o'tirgan vaqtini ham qo'shib qo'yadi va umuman bemor deb atalgan nomni aslida u jamiyatga bergan bo'ladi va o'ylaymanki, aynan xospisni ham O'zbekistonda paydo bo'lishi va sizlarni qilayotgan mehnatinglar bizdagi nafaqat tibbiy, balki aynan psixologik o'zi jamiyatdagi nimanidir o'zgartirishimiz kerak. Xospisni ma'nosi aytgan odamlar o'ylaydiki, просто ну ko'pchilikka aytaman, tanishlarimga taskin xospisni eshitganmisan deyman, tushuntirish harakat qilaman, shunaqa shunaqa qilsa nima deydi, просто bolani o'likdan olib borib ushlab turadigan joyga yo'q deydi, xafa bo'laman, lekin keyincha yana tushuntirish harakat qilaman, yo'q mana Sarat sen shifokor emasdan ko'ra menga shifokor aytgan, o'sha odamni ko'rishtirishingiz mumkin deyman ba'zida. Menga shifokor aytgan, saratonda asosiy bemor bo'lmasa og'riq. Xospis tushuntirib shu joyda ham eslatib o'tish kerak. Odatiy klinikalar, poliklinikalar yoki boshqa yoki nima deydi, umumiy praktikadagi shifokorlar, onkologlar bu darajada katta nima deydi, og'riq qoldiruvchilarni ko'p bera olmaydi va ularga asosiy nimasi og'riq qoldirish muammosi bor va xospisda bu narsa bor va ular masalan psixologik yordam ham ko'rsatmaydi poliklinikalar. Vaqti ham yo'q. Vaqti ham yo'q, chunki ularni o'zini masalan O'zbekistonda yana farzandingiz Yahyo aytib o'tgandilar, umumiy aholi qanchalik qarib borgani sari saratonni ham ko'payishi va nima bo'ladi va bu yomon emas, ya'ni aslida doktorlar yomon ishlayapti, tibbiyot mudrasi bo'lib ketdi degani emas, shunchaki biz millat yoki jamiyat o'zbekistonliklar sifatida qarayapmiz va saraton o'zi qari odamlarni kasalliklari asosiy nimasi bo'lganda va bitta mashhur doktorni aforizmlarni aytib o'tgandilar, ismlari esimga kelmayapti, hammada saraton bor, chunki ba'zi ko'p odamlar o'zi saratoniga yetib bormaydi. Da. Va shuning uchun yana bir bor eslatmasangiz, bu podkast qanaqadir sizlarni g'amga solishga, qanaqadir g'amgin nimalar aytib berishga emas, shunchaki bo'lishish, ya'ni O'zbekistondagi birinchi xospis qanday yashamoqda, qanday unga kelayotgan bemorlar qanday hayot kechirmoqda yoki qanday kunlar o'tmoqda va o'zi xospis bizga nima kerakligi, masalan balki sizlarni ham yaqin yillarda shaharlarda, davlatlarda xospis qurilsa, keyin sizlar ham borib yordam berish istagida bo'lar, ya'ni keyin oldindan o'tib ketib yoki kimdir borish ikkilanayotgan bo'lsa turtki berishinglar mumkin borishga. Bizni maqsad shu. Va yana bir narsani so'rab o'tmoqchi edim, masalan hozir ham bormi o'sha tabibga olib ketaman, boshqaga olib ketaman nima qilish va u vaqt sizlar qanday qaror nima qilasizlar, qaror qabul qilasiz yoki nimalar aytasizlar o'sha ota-onaga? Avvalambor to'g'ri ma'lumot berish kerak, yolg'on va'da bermaymiz. Ular ko'pchilik o'zi tabibga borib narsalar olib shu kelgan holatlar bo'lgan. Yana bitta holat bo'lgan, namanganlik bitta bemorimizda 5-6 millionga yarasha shu oddiy badlarda shunaqa olib kelgan, shu tabib degan nimalar bo'lgan. O'shanda ham Rustam Yahyevich tushuntirib aytib, yo'q shunaqa ekan, to'xtatsa bo'lmaydi deganda bo'pti, agar iloji bo'lsa men gaplashay o'sha tabibingiz bilan deb gaplashib aytgandan keyin u indamasdan giyohlarni olganda ular bergan o'sha 5 million pulni tashlab chiqib ketgan. Ha, bo'lgan. Endi buni shu darajada yetkazib bergan insonga ofarin deysiz. Biz mana har doim kelganda hammasi, bilasizmi, xolasiz xolamasiz oilaning sirlariga hammasi hamroq bo'lib qolasiz yerda. Oila qanaqa? I hamma har doim aytaman, biz katta oilamiz. Katta oilaga kim qanday qarasa o'sha deb shunday qaraymiz biz, дружная deymiz, shu g'amxo'r shunaqa bizda bo'lmaydi, bu kichik tibbiy xodim, bu o'rta tibbiy xodim, bu psixolog, bu vrach, bu bilmaydi hech qachon. Biz hammamiz birgalikda ularga mehr beramiz. Shular aytgandanki ular hamma ichidagi dardini aytadi, ko'ramiz, bilamiz. Shuning uchun bizni xospisdan to'g'ri ma'lumot bergandan keyin hali birortasi tabibga olib ketaman demaydi.
aksariyat o'sha yerda yurib-yurib kelib, ih attang, va shunaqa ekan deb. Va umid qilamanki, ular o'zini qarindoshlari, do'stlari, hamma yaqinlarini ya tabibga yormoqchiligini eshitsa borib, urushib, janjallashib, tabibdan qaytarib kelsa kerak. Endi yo'q, tabib ham o'ziga yarasha ish qiladi. Masalan, uni nevroz holatlari, bir qandaydir tushkunlik holatlarida men inkor qilmayman ularni. Nimani jiddiy kasalliklarga, mana shu oila qoqingan oilaga shunaqa holatda ularni dardidan kelib chiqib, manfaatdor bo'lishi bu to'g'ri, hech qanaqa nima to'g'ri kelmaydi. Hech qaysi professional sohaning etikasiga to'g'ri kelmaydi, ya'ni insonni oxirgi umidida pul ishlash. Ya'ni bu ko'p tab narsa, balki uni platseboda ishlab qolar, balki shuni hisobiga nima qilib turishar. No, bu siz ham platsebo bersa bo'ladi-da, ya'ni bir dunyo pul sarflash shart emas uchun platsebo uchun. Yo'q, kasallik aniq, bosqich aniq. Shunday narsalar o'tgan. Biz insonlar bitta narsasi bor, aldanishni xohlaydi. Yomon ma'lumotni qabul qilgisi kelmasdan ana shu stadiya turga deydi, savdolashish bosqichida. Yana bir qaytarib chiqaylik, boshidan bo'lsa, ya'ni o'limni umuman masalan qanaqa o'zi noqish holatni qabul qilish stadiyalari bor edi. Beshtasi. Birinchisi gnev deymiz. G'azab. Da, g'azablanadi. Keyingisi отрицание. Рад қилади. Рад қилади. Учинчиси сиз ҳозирги айтганимиз тўрт савдолашиш. Савдолашгандан кейин теширади, у ёққа бу ёққа пул сарф қилади, бошқа қилади, кейин депрессия, тушкунлик. Тушкунликка тушади. Ундан кейин қарор қабул қилиб, ҳа, деб кетади. Энди бу босқич ҳар кимда ҳар хил кечади. Биринчидан кечади, но ўрташа олганда ҳаммада шу босқичдан ўтади. Шу қайси босқичида тўхтаб қолиши yon atroflariga ham bog'liq narsa. Qanchalik ma'lumotga egaligiga ham bog'liq narsa. Keyin o'zining dunyo qarashi, e'tiqodi, oilasida qabul qilinadigan holatlarga ham bog'liq bo'ladi, ammo shu savdolashish nimasi bosqichida turganlarga mana shu tabib, qattagi tekshiruv, qattagi nima aksiya dedi, boshqa dedi, undaqa nimalar cho'zilishiga sabab bo'ladi. Ma'lumotni to'g'ri berish kerak. Aytgancha, aslan e'tiqod qanchalik yordam beradi shunday vaziyatlarda bemorlarni o'ziga yoki masalan, aytmoqchi bo'lganim, bizda o'ylaydiki, hozirgi kunda mediaga qarasa, e'tiqod nimalarga mavzular aralashib qolganday. Ko'p qotillik, kimga uylanish kerak, er nima qilish kerak, xotin nima qilish kerak, kishi qanaqa bo'lsin, yana qanaqadir noto'g'ri tushunchalar bor. E'tiqodni asosiy, masalan, o'rta asr, ya'ni uyg'onishlar falsafa aytgan narsasi bu insonning hayotiga ma'no berish, insonga ishonch berish, insonga tayanch berishda. Va menga qiziq, aynan masalan, o'zingiz kuzatgandirsiz yoki o'zingiz qanaqadir his qilgandirsiz, ya'ni e'tiqod bu masalalarda qanchalik taskin topishgandir balki. Ko'p oilalarda uyat bo'ladi. Qiz bola kasalman deyavermaydi deb kasallikni уже oxirgi bosqichda aniqlanganlar ham bor. Ha. Bola o'zi poliklinikaga boradi, qiz, o'smir qiz, kasallik aniqlanadi. Bo'lmasa, ha, og'rib yurdi, mana noshpani ichgan, mana unaqa uyat bo'ladi, deydiganlar bor. Endi yoki bor-bor oilalar ozgina narsaga ahamiyat berib yugurishadi. Ux, boshi og'rib qopti, shu o'shaqa olib borish kerak, MSKT qilamiz, unaqa qilamiz, PET qilamiz, shunaqa deydiganlar ham bor. Bu yomon emas. No, kechirasi o'smirga unga ko'rsatma bo'lmasa, nima kerak bor nurlantirib shu tekshiruvlardan o'tkazgani? Yana nima bo'ladi? O'shuning uchun oilaviy shifokorga uchrasin. Shuning uchun ham daruda kelmasdan bosqichma-bosqich o'tsin. Birarki oilalar bor, ota-onasi oriq endi buna deydi, orada har kim har qanday sezadi bu subyektiv hissiyotda o'z ichida kimdir kichkina oylik og'riq masalan 3-4 ball, kimga 3-4 ball bo'lsa, kimgadir 5-6, 7-8 bo'lishi mumkin. Ota-onasi og'riqqa chidamliligi yaxshi bo'lsa, farzandimda ham shunaqa bo'lish kerak. Chidaginda, qo'yginda deydiganlar ham bor-da. Shuncha har kimda har xil, ammo ko'pchilik peshonaga shuni yozibdimi? Ha, bo'pti-da. Mayli, roziman deganlar ham bor. Ya'ni nima deydi, baribir taskin topadi doimiy ravishda, ya'ni
alamzada ketishmaydi hayotdan umuman. Bu balki oxirgi tasvirlashlaringiz bo'yicha menda shunaqa ma'lumot quryapti, keyin umuman sizlarni isbotlash borasida, ya'ni ular rozi bo'lib ketishadi va nima deydi, balki buni gapirish menga emasdir, lekin aytganingizdek og'rig'i bo'lmasa ular biz kabi odam. Endi menda shunday holat bo'lgan, hali ham shunga qaytaman, hattoki o'zimiz psixologimiz men bilan ish olib borgan shu yuzasidan men ancha tinchlandim. Bitta nima demoqchiman, ma'lumotni to'g'ri berish kerak bo'lgan o'smirlarga o'ziga tengqurdek aqlli insondek qaror qabul qilganda ularni ham gapiga quloq soladigan bo'lish kerak. Bizda shunday bo'lgan, 14-15 yosh o'smir fevral oyida o'tgan yili soat chamada 11:00 kunduz kuni kelgan, men unda malaka oshirish dedim. O'shanda ham malaka oshirishga bormasam ham bo'lardi. Men o'zim qiziqib ketdim. Burun xalqim sohasi juda ko'p kasallik uchrardi, qanaqa ekan deb. Xullas soat 1:00 malaka oshirishda kelib nima qilganman? U 11:00 kelgan. Nima demoqchiman? U bola og'riqdan qiynalib kelgan bola, kelgandan keyin ko'rib o'sha kuni ertaroq ketganmiz, biz obed nimadir bo'lib leksiya tugagan, kelib u bola keyin qo'lim mahkam ushlab olgan. Doktor opa, men yashashni xohlayman, mana qoldiki og'rig'im, meni davolay endi doktor opa, deb hali qarab turibdi haligi yerda tog'asi bilan и oyisi bilan kelgan haligi yerda. Bo'ldi, hozir mana biz hozirgi bizni vazifamiz og'riq qoldirish edi, bu haqda keyinroq gaplashamiz. Men shirsa deyolmayman u yerda, men endi keldim, qaradim shu ahvol, yordam berdik, u savol bilan chiqyapti, men u savolga qanday javob berish uchun menga vaqt kerak. Onasi bilan gaplashgani, tog'asi bilan emas, u yonda turibdi. Onasi bilan keyin kiryapti, chiqyapti, onasini bilishimcha umuman kasallikdan ma'lumot yo'q. Operatsiya bo'lgan, rosa nimalardan o'tgan, patriarxat. Otasi bilgan, u qayergadir ketdi, mana shuna tashlab ketdi, shunaqa dedi-da. Onasi bilan ish qilishdi-da, endi yana qaraymiz, boshqa patsientlar bor. Nima demoqchiman? Ha, bola kasalligini bilmagan, nima kasal, nima bo'lyapti? Nima bilan tugash kerakligini, qaysi bosqichdaligini bilmagan. Ha, operatsiya qildirdik, ha, bo'ldi, bo'ldi shuni, biz nima qanaqa operatsiya qildi, bo'ldi, yaxshi bo'lib ketdi ekan dedim. Ha, ya'ni ahvoli yomonlashgan vaqtimga surpriz bo'lib, battar yana tushkunlikka tushishi mumkin. O'zi yomon o'ta og'ir ahvolda kelgan bizga. Ular Toshkentga kelishgan, ular ham Farg'onadan bo'lgan. Toshkentga kelishgan umid islab, endi ular to'g'ri baholab dadasiga aytgan, kuyov chiqadi. U nima demoqchiman? 11:00 kunduz kuni kelgan bo'lsa, og'risizlantirib boshqa bo'lib, u birdan ishtahasi ochib, endi rizqi bor ekan, yogurt dedi. Katta hamshiramizda shu narsa bor edi. U kech tugadi, nima qiladi, chiqqanda olgan, nima qilgan, shunaqa deyapti, qayerga boradi bular dedi-da, berdik. Keyin nima, ketma ket 2-3 yogurtni ichdi, og'riq qolgandan keyin ular hayron, keyin chiqqandan keyin biz nima deymiz, ichimizda rizqini yeyapti deb qo'ydik-da. И kechki 8 bo'lmasdan turib u bola uzildi. Men hozir nimaga aytmoqchiman, u bola kasallikni oxirgi bosqichida turganini bilmadi, og'riq qolgandan keyin unda umid paydo bo'ldi. Og'riq qoldi, demak men yaxshi bo'lib ketaman. Doktor opa, menga yukta bilasan, meni biz davolamaymiz yerda. Mana shu vaqt qisqa bo'lgan, shuni aytgan sari biz tan olyapman, haqiqatdan qisqa vaqt bo'lgan. Haligi ota-onasi bilan aytib uni rozilik olib boshqa qilgani, odatda biz bizga kelgandan keyin 1-2 kun moslashib oladi, moslashib olgandan keyin savollar paydo bo'ladi, ashuna qiladi, qisqa vaqt bo'lgandan keyin mana shu menda yuk qolgan. Ashu aqlli bola oxirgi hayoti bizda bo'lganini idrok etmadi, u umid bilan ketdi, ish qilib rozi bo'lsin deb qo'yaman. Onasi nimalari rozi bo'ldi, keyin dadasi keldi, boshqa bo'ldi, dadasi bilgan ekan, onasiga aytmagan, narigi tog'asi kiraveradi, nima bo'lyapti axir, unga og'irlashyaptimi, dodimiyatni og'irlashmay o'tiring, ahvoli o'ta og'ir deb aytyapman. Iye, nafas olyapti, ha to'g'ri, bizga keldi, kislorod berdik, nafas olyapti, metastazlari bor edi. Mashincha narsani ye deya qoyilasizlarga, zo'r ekansizlar, zo'r qilib, tog'asi aytib turibdi, men aytdim,
Ауырып қалғаннан кейін енді шуны еген ана рысқы бор тұр енді деп яна айта алмайсыз, рұқсат алмастан тұрып құлас ашы менде үйік болып қалды. Шу халат қысқа вақт болды. Қанчадан бері ол бала азаплағанда ауырық мен қанге онкологиялық ауырық болған дәуірде ол ауырық 9-10 балдай болған, сіз қайырыңызға ауқаттан сығмайды. Бір хафталап, екі хафталап мынадай қатты капельницалар ұрап қояды, ақсыр құйып жүреді, ол хаятын күштеп тұру үшін қалас болады да. А ондан кейін бұларда қанақа жасыңыздан ауқат есен жақсы боласың, тезірек түзелесің, бақуат боласың деген нәрсе ем бар көп. Bu bolaga og'riqsizlantirilgan bo'lib ham qonun qoidasi bilan qilingan og'riqsizlantirish tizimma-tizim step by step deb. O'shundan keyin ora o'zi sezyapti ovqat yeyotgan, "A, men ovqat yeyapman, demak menda yaxshilik bo'lyapti. Demak menda umid paydo bo'lyapti" deganida, ha, u o'zi bo'lsa, oxirgi nimasi ekib bo'lgan. Og'riq qoldirilganligini bu demak, og'ir ishlash. Har qanday oila o'ziga yarasha pas balanti bo'ladi, o'zini dunyo qarashi bo'ladi, bolaga tazyiq qo'yadigan bo'ladi, ochiq ishlashga beradiganlar bo'ladi. Qiyin, bizga bunaqa yukita baribir. Da, lekin menimcha hozir tomoshabinlar ham qo'shilsa kerak bu fikrlarga, sizlarga oldin ham doim ravishda aytib boramiz, ayniqsa ustamagani Twitter sahifasida doim qilayotgan mehnatingizga rozi bo'lasiz uchun katta rahmat. Katta ish qilyapsizlar degan ma'noda. Va shu o'rinda so'ramoqchi edim, masalan, hozir ko'pda shu hayot ma'nosi haqida gapiradigan, qimgadir qanaqadir yashashni o'rgatish so'raladigan va bizda yoshlarda masalan ba'zilar noto'g'ri gaplarga va soxta, mana soxta qaysi ma'noda? Mana buni mana qilsang, baxtli o'tasan, hayoting mana shu o'zi deb ishonib ketayotgan nimalar bor va men masalan sizdan aynan so'rashni xohlardim. Masalan, siz aynan shuncha hayotni va o'zingizning hayotingiz tajribasidan, boshqalarning hayotidan kuzatgan holda kelib chiqib, hayotning ma'nosi nimada deb o'ylaysiz? Hayotda men endi yoshimda endi meni oilam, uni tinchligi deymiz. Ammo bitta narsani bilish kerak. Hayot yaxshi bo'lish uchun odam qaysi yoshda bo'lmasin, o'zgarishga tayyor bo'lib turish kerak. Qanday endi mana nima dedim, masalan, o'zim 50 yoshdan keyin ingliz tilini o'rganganman. Bolalar yaxshi o'rganadi. Yes. O'sha 10-12 yoshli bolalar bilan 12 yoshlar bilan borib, o'sha yerda nimaga bu kerak edi. O'zgarishda qo'rqish kerak emas, o'qishdan o'qib turish kerak, qo'rqish kerak emas. Qandaydir bir yangilik olishdan, o'zgarishga tayyor turishdan qo'rqish kerak. Bo'lib ham biz ana hayot tarzi qanday tez o'zgaradi. Hayot ma'nosi yaqinlaringizga azor bermang. Yaqinlaringiz bilan ularda baxti sizni yana ham baxtiyorroq qilish kerak. Ularda tinchligi, omonligi sizni yana ham tinch, omon bo'lish kerak. Bir o'zingiz baxtli bo'la olmaysiz. Yo'q. Yo'q, shunaqa sotsium baribir. Oila bo'lsin, nima deydi, mahalla bo'lsin. Na, adashmasam o'sha shiorizni Telegram profilingizga yozib qo'ygansiz. Dunyo o'zgarmoqda, demak, biz ham o'zgaramiz deb rus tilida yozilganda, dunyo o'zgarayotgan bo'lsa, biz ham o'zgaramiz. Va 50 yoshdan keyin ingliz tilini o'rganish juda ham zo'r suhbat bo'ldi va biz odatda mana bunaqa savol tayyorlab qo'yamiz, ya'ni podkast yakunida bir ikkita seriya savollar bo'ladi, 3ta 2ta qilinadigan va masalan, ko'rib turgan, masalan, har xil odam o'tirishi mumkin. 18 yosh, 15 yosh, 30 yosh, 40 yosh, ayol, erkak, yigit, masalan, tibbiyotga qiziqadigan talaba sizni ko'rib o'tirgan bo'lishi mumkin. Birinchi kursda turib yoki 3 kursga chiqib, qaysi bitta faniylar bor, tibbiyot sohasi juda ham qiynaydigan, ism kelmayapti nomi? Patanatomiya. Patanatomiya azob chekayotgan yoki qiynalib yurgan talaba ko'rib o'tirgandir va prosta nimaydi? Sizni qanaqadir ichingizdagi gap, murojaatingiz yoki aytmoqchi bo'lgan, masalan, hozir masalan tibbiyot sohasiga topshirmoqchi bo'lgan abituriyentlar ham ko'p, ular ham balki chalg'ish uchun podkast ko'rayotgan, chunki masalan men o'qishga tayyorlanayotgan vaqtim masalan bolalar bo'lardi, 24/7 tayyorlanardi va aniq bilasiz, uni 24/7 tayyorlangiz bilan
bo'lsa 30 yoki tam 40% effektiv o'tadi xolos. Shuning uchun men o'sha effektiv soatga aynan o'zim kundagi qismlarimni tanlab olib tayyorlanib, qolgan vaqt shunchaki chalg'ish harakat qilardim, o'zimga ortiqcha stress ortmasligi uchun. Kundan-kunga ko'payishni boshlardim, nimadir qilib. Balki ko'rib o'tirishgandir podkastni. Endi har doim real plan, reja qo'yish kerak. Katta reja qo'ymang, kichkina reja qo'ying, ammo unga erishing. Mana aytdingiz, mana bugun mana shu bo'pti. O'tishim kerak, o'qishim kerak. O'qing yashini, oxirigacha yetkazing. Boshlangan ishni oxirigacha yetkazish kerak. O'zingizga kuch ishonib, katta global rejalar qo'yish bu yaxshi, ammo o'sha katta rejaga boradigan qadam-baqadam kichkina rejalarni puxta qilib, bosqichma-bosqich sekin o'tsa, albatta natija bo'ladi. Siz aytgan o'sha patanatomiya, patfiz deganlar, ular shunday fan qiziqarli bo'ladi. Nimaga? Bir nechta fanlar birgalikda har tomonlab yoritilayotgan dars jarayon bo'ladi. Tushunmagan joyingizni yodlang, sherigizga ayting, keyin tushunib olasiz keyingi fandan. Bu albatta kerak bo'ladi. A, men xirurg bo'laman, bu narsa kerak emas. A, unaqasi ketmaydi. Hammasini teng olib ketish kerak va vaqtida dars tayyorlang. Vazifa berdim, shu kuni tayyorlang, keyingisi sizga nima muammo bo'lmaydi. Qoldirmang. A, keyin kayfiyatim bo'lganda, a, keyin yo'q, unaqa emas. Kichkina reja qo'ying, o'sha rejani uddasidan chiqing. Doimiy qiling. O'shuna keyin natija yaxshi bo'ladi. Keyin yana bir hozir esimga tushib qoldi, shunchaki savol oxirida aytmoqchi. Ancha qarindoshlarim meditsina sohasida o'qishga kirishganda, keyin aynan bitta sohasini meditsinani, umumiy meditsinada davolanishida o'qishadi, to'g'ri fakt, shunaqa qilib umumiy davolanish. Undan keyin qanaqadir sohaga o'tish kerak bo'ladi va o'shanda ularni qaror qabul qilishdagi fikrlashini kuzatardim-da. Unaqa bo'lsam, mana uncha pul olishim mumkin. Unaqa bo'lsam, mana bu odamlar keladi, u yoq bu yoqda bo'laydi va aslan siz qanday qaror qabul qilgan o'sha narsani tanlayotganda, ki farzandlar yoki hayotlar qanday qaror qabul qilgan? O'zlarini so'rashga o'sha vaqt xayolim kelmagan ekan, nima uchun ko'rgan? Biz fido insonlar pokoleniyasi deymiz. Biz o'qiganlar, endi men tibbiyotga oilada onam rahmatli kasal bo'lganda 15 yoshimda ukol qilardim. U vaqtda medsestralar bo'lmas edi. Biz 3 ta qiz ketma-ket onam kasal edi. Men meduchilishiga o'qishga kirganman 8-da bitirib. Maktabdan chiqqan yo'q, qizil diplomda qizil naqa bo'lardi. Medal oladi, keyin kirib ketadi. Yo'q, mayli chimsa shuni bo'lsa deb meduchilishdan keyin institut kirib ketganman. O'sha yili o'shnaqa qilib. Gap nima demoqchiman? Ijtimoiy zarurat bo'lgan o'sha vaqtda. O'zi kichkinalarda o'zim ko'p kasal bo'lganman. Ijtimoiy zaruratdan kelib chiqib, oiladagi nima narsa yaxshi oboriladi. Birorta haligi bolalar ota-ona kasbidan ketadi. Men o'ylayman, bu yomon emas, to'g'ri. Nimaga? Ular shunda pishgan, biladi. Qiyinch past balantini biladi. Olayotgan ishni yana ham rivojlantirib, yana ham yaxshi qilishi mumkin. Yoki birorga oilalar bo'ladi, bola yoqtirmaydi ular qilayotgan semeyni biznes dedi, oilaviy nima, o'zini qaytadir ko'rsatishi mayli. Ammo real atepani reja qo'yib, ashi bosqichini qanday o'tishga qarab tanlasa bo'laveradi. Men nimadan boshladim, biz fidoi insonlar deb, keyingi nimalarga oson emas. Mana pul o'shuncha bunaqa degani, u bolalar ham yomonlikdan emas. Ular ham juda ham yaxshi biladimi, iqtisoddan kelib chiqib, ota-onasi o'ziga balkim boshqalardan qilib o'sha kontrakt pulini to'laydi, boshqa qiladi. 9 yil o'qiydi, keyin kelganda oyligi past bo'lsa qanaqa bo'ladi deb, ularni ham to'g'ri tushunish kerak. Ular ham qayg'urishyapti, ular ham ularga sarf bo'lgan natijani tezroq ishlab olay dedi-da, ammo bitta narsani aytaman, shuda stop deyman. 3 yilgacha fidoi bo'lib, haqiqiy o'zingiz ishingizni ustasi bo'ling, boshlanish narsaga qaramang. Ana undan keyin 3 yildan keyin siz haqiqiy mutaxassis bo'lgan bo'lsa, ular orzu qilgan hayot ana undan keyin keladi. Bu hayotiy tajribam meni tibbiyot institutida dars berganda shunaqa deb aytganman. Biz bir semestr shu nimalarga dars berganmiz, bakalavriatda. Xursand bo'lganman, ular bo'lajak siz vrachlari bo'ladigan bo'lsa, qiziq, men sizmay o'tirardi. Ichki kasallar propedevtikasida, keyin eng yomon o'qigan bitta o'quvchim bor edi.
bilasizmi, ochilgan o'sha bola oxirida aytgan, ustoz degan. Men dedi, mana shuni bitirsam, keyin UAS bo'lib o'qimoqchiman, ikkinchi mutaxassis olsam bo'ladimi deganda mashetim yorishib ketgan. U qanaqa yomon o'qib qanaqa dedi, uh, zo'r ish bo'ldi deganmanda. Shuning uchun qaysi sohani bitirmang, qaysi nima bo'lmasin bilaman, moddiylik hozir busiz iloji yo'q, no ota-ona sog' bo'lsa, qarindoshlar to'g'ri tushunishadi. Siz faqat o'z ustida ishlab fidoi inson bo'ling, odamlarni og'ziga tushib qoling, ana undan keyin o'zlari oqtarib keladi. Ajoyib. Bebaho, qimmatbaho tavsiyalar va hayotiy tajribadan man kuzatuvlardan kelib chiqqan tavsiya va gaplar bo'ldi va ana shu podkastni olganimizdan juda ham xursandman. Siz vaqt ajratib kelganingiz uchun meni ba'zida noo'rin savollar bergandirman, bilib uchun uzr. Savollarga javob berganingiz uchun rahmat va vaqt ajratganingiz uchun rahmat va umuman o'zi Taskin hospitalidagi sanashga kirib ko'raman eslashga. Ikkita psixolog, ya'ni bolalar va slavlanishlarga psixolog, ijtimoiy xodimlarning bo'lim mudiri va farroshlar, hamshiralar, siz Yahyoga sizlarga katta rahmat aytmoqchi edim. Ya'ni O'zbekistondagi birinchi hospisda ishlab va yo'l boshlovchi bo'layotganlar uchun va biz sizlarni har doim podkastda va umuman har qanaqa media proyektlarda ko'rganimiz uchun juda xursand bo'lamiz va eng kamida biz bu narsani muhimligi va bu narsani muhimligi haqida gapirishdan charchamaymiz har safar. Rahmat. Shuni yetkazdingiz, rahmat katta-katta. Charchamayman. Zo'r bo'ldi.